Onun İngiliz antrenörü Southgate yaptı. Assalomu alaykum, marhamat o'tiring. Jinoyat ishlari bo'yicha Yangihayot tuman sudi o'z binosida ochiq sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-moddasining 3-qismini abandi bilan Ahmedova Salima Jo'raqizi, Nurbayeva Nurbona Ahmedqizlarga oid jinoyat ishini ko'rib chiqishni boshlaydi. Sud majlisini ochiq deb e'lon qilaman. Marhamat kotib, sud majlisi protsess ishlaridan kelgan-kelmaganlik to'g'risida ma'lumot berishni so'rayman. Hurmatli guvohlar, kelganlaringiz uchun tashakkur bildiramiz. Marhamat, alohida xonada chiqib turishlaringiz kerak. Sud zalini tark etinglar. Taraflarda sud majlisini tayyorlov qismi bo'yicha, ya'ni qo'shimcha guvoh, ekspert, mutaxassis, ashyoviy dalil yoki hujjat talab qilish bo'yicha iltimoslar bormi? Davlat aybdorchisi yo'qmi? Taraflar, himoyachilar? Yo'q. Yo'q. Unda sud tergovini boshlanganda e'lon qilaman. Marhamat, davlat aybdorchisi ayblov xulosasini xulosa qismini o'qib eshittirsangiz. Dastlabki tergov organlari tomonidan Ahmedova Salima Jo'raqizi va Nurbayeva Nurbona Ahmadjon qizlari oldindan jinoyatda til biriktirgan holda 2021 yil 21 may kuni odam sotish maqsadida o'zining voyaga yetmagan 2020 yil 27 oktyabrda tug'ilgan o'g'il bolasi farzandi Ahmed Abdulloh Do'smurod o'g'li 18 yoshga to'lmaganini bila turib uni sotishga va buning natijasida moddiy boylik ortish rejasini tuzgan. Yangihoyat tuman departamenti hamda Davlat xavfsizlik himoyasi Yangihoyat tuman bo'limi xodimlari tomonidan Fuqaro Tohirova Rano Akbarovna va Asom Abdulmurod Atxamovichlarning arizasi yuzasidan Yangihoyat tumani Sputnik 16 dahasida joylashgan Angle Food MCG'ga qarashli bo'lgan Korzinka supermarketi oldida shu kuni soat 15:10 o'tkazilgan tadbirda oldindan kelishuvga muvofiq Ahmedovaning voyaga yetmagan o'g'li farzandi Ahmedov uchun Ahmedova Salima Jo'raqizi 4000 AQSh dollari, Nurbayeva Nurbona Ahmadjon qizi 3000 AQSh dollari Ro'ziyevdan olib unga voyaga yetmagan Ahmedov sotishgan vaqtda dalliy ashyolar bilan ushlangan. Ushbu holat yuzasidan ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasining 3-qismi abandi bilan ayblanib sudga berilgan. Rahmat. Sudlanuvchi Ahmedova Salima. Dastlab tergov organi tomonidan e'lon qilingan ayblov mazmuniyati tushunarlimi sizlarga? Tushunarli. Aybingizga iqrormisiz? Iqrorman. Qay darajada iqrorsiz? Iqrorlikni ham ikki xil shakli mavjud, to'liq va qisman iqrorlik. Qisman iqrorman. Qisman iqrorsiz. Marhamat, o'tiring. Sudlanuvchi Nurbayeva Nurbona Ahmadjon qizi, turing o'rningizdan. Dastlab tergov organi tomonidan e'lon qilingan ayblov mazmuniyati tushunarlimi sizga? Tushunarli. Aybingizga iqrormisiz? Iqrorman. Qay darajada iqrorsiz? To'liq iqrorman. To'liq iqrorsiz. Marhamat, o'tiring. Dallan tekshirish navbati bo'yicha marhamat takliflaringizni bersangiz. Da hurmatli raislik etuvchi, jinoyat ish materiallari yuzasidan dastlabki sud tergovini sudlanuvchini ko'rgazmasi, shundan keyin undan keyin guvohlar hamda guvohlarni so'roq qilib bo'lgandan keyin jinoyat ish materiallari bilan tanishgan holda tomonlar fikr muzokarasiga o'tish yuzasidan fikr bildiraman. Rahmat. Marhamat, himoyachilarimiz. Prokuror fikriga qarshiligimiz yo'q, sudga havola qilamiz. Rahmat. Sudlanuvchilar. Himoyachining fikriga qo'shilaman, sudga havola qilaman. Keyingi sudlanuvchi. Nurbayeva. Himoyachining fikriga qo'shilaman, sudga havola. Marhamat, o'tiring. Sud hay'ati o'z o'rnida maslahatlashib, dastavval dalillarni tekshirish navbatini sudlanuvchilarni so'roq qilishdan boshlab, so'ngra ish bo'yicha guvohlarni so'roq qilib, jinoyat ish materiallarini tasdiq bilan yakunlashga ajrim qiladi. Marhamat, sudlanuvchi. Memarga taklif qilamiz. Ahmedova Salima Jo'raqizi sizda. Sudlanuvchi Ahmedova Salima, sizga qonun va manfaatlaringizni tushuntirib o'tgan vaqtimda aybsizligingizni isbotlash majburiyati yuklanmasligi, ya'ni ko'rsatuv berish majburiyati yuklanmasligini tushuntirib o'tgandim. Ko'rsatuv berasizmi? Ko'rsatuv berishdan bosh tortasizmi? Ko'rsatuv beraman. Marhamat, unda erkin ko'rsatuv berish uchun so'z sizga. 2021 yil o'g'il farzandli bo'ldim. Turmush o'rtog'im tashlab ketgan sabab ikki nafar voyaga yetmagan farzand bilan qiynalib, dugonamnikida yashagan edim.
Keyin bolamni tarbiyalash boqishga qiynaldim va dugonamga qiynalayotganim aytgan. Dugonam bolani sotsang yaxshi oila bor. Yaxshi katta bo'ladi, to'qoylik katta bo'ladi, qiynalmaydi deb aytdi. Boshida norozi bo'ldim. Keyin chalik o'ylab ko'rsam, haqiqatan bolam yaxshi tarbiya bo'lib qiynalmasligi uchun sotishga rozi bo'ldim. Va arizachi bilan ko'rishdik. Uni tug'ilganlik haqidagi guvohnomasini olmaganligim sabab menga 100 ming so'm pul kerakligini aytib, uni tug'ilganlik haqidagi guvohnomasini olib, keyin arizachi bilan sotib oldi berdi qilishga borgan vaqtimizda bizni departament xodimlari qo'lga olishdi. Marhamat, taraflarni tortishuvlik prinsip asosida sud muhokamasini davom ettiramiz. Savollar bormi taraflarda? Aytingchi, Ahmedov, siz farzandingizni dastlab sotmoqchi bo'lmadim deyapsiz. Kimning taklifiga ko'ra sotmoqchi bo'lgansiz? Nurbayeva Nurbonu dugonam taklifiga bo'lib. Hozir ko'rsatmalaringizda ikkita farzandim bor dedingiz. Birinchi farzandingiz qayerda? Onamda. U farzandingizni nima sababdan sotmoqchi bo'lgandingiz? Bir o'zim ikkita farzand bilan qiynaldim. Yashashga joyim, boqishga sharoitim bo'lmaganligi sabab ham bolam yaxshi oilada to'q katta bo'lishi uchun rozi bo'lganman. Hozircha boshqa savolim yo'q. Marhamat. Yo'qmi savolingiz? Ko'rsatuvlaringizga qo'shimcha bormi? Qo'shimchalaringiz. Marhamat, o'tirishingiz mumkin. Keyingi sudlanuvchimiz Nurbayeva Nurbonim. Marhamat, unda erkin ko'rsatuv berish uchun so'z navbat sizga. Menga tanishim shu telefon qilib aytdilar, yaxshi bola, yaxshi oilaning farzandi bo'lsa, qiynalgan oila bolasi bo'lsa, men o'zim asrab olmayman, saqlamoqchiman. Anaqada bolalar uydan bola ololmadim. Taklif qildilar. Boshida yo'q, unaqa tanishlarim yo'q deb aytmay qo'ygan edim. 2-3 marta qayta-qayta telefon qildilar. Bir kuni 3-4 marta telefon qilardilar. Keyin dugonam meni uyimga yashashga keldi. Ikkita bola bilan qiynalyapman. Yo'q, yo'q deb aytgan edim. Men bunga keyin bolasini sotishni taklif qildim. Bolasini sotishni taklif qilganim boshida norozi bo'ldi. 2-3 marta aytdim, 2-3 marta taklif qilgandan keyin rozi bo'ldi. Rozi bo'lgandan keyin Mavlik roz bo'lganini aytdim. Guvohnomasini uni nomiga o'tkazib berayotgan vaqtda bu yana norozi bo'lib qoldi. Keyin ularga aytdim men. 7000 AQSh dollar bersanglar, ko'ndirib beraman deb aytdim. Dugonamga 4000 AQSh dollar deb aytdim. O'zim 3000 AQSh dollar ishlab olmoqchi edim. Bolani oldi sotdi vaqtida departament xodimlari ishlab olishdi ularni. Marhamat, taraflarda savollar bormi? Bor. Ateja, siz Ro'ziyevani qachon beri tanisiz? Ro'ziyevani turmush o'rtog'ini anchadan beri taniyman. Qanaqa aloqadasiz? Qanaqa tanishsizlar? Aka, senga ko'chada salom alaykum bor faqat. Qanchaga kelishgandilar? Boshida menga bola saqlab olish uchun 3-4 ming pul bera olaman dedi. Keyin yo'q, bilmayman, 7 ming bersanglar ko'ndirib beraman deb aytdim. Marhamat, taraflarda savollar bormi? Nurbona, aytingchi, hozirda harakatingiz oqibatini tushundingizmi? Pushaymondamisiz? Tushundim, afsusdaman. Aytingchi, shu Nurbayeva, sizni 7 mingga kelishganingizdan Ahmedovani xabari bormi bolam? Ahmedova 4 ming deb aytgan Ahmedovaga. Xabar yo'q 7 mingdan. 3 mingni o'zingizcha olib qolmoqchisiz. 3 mingdan xabari bo'lmagan-a? Bo'lmagan. Bo'ldi, do'stlar. Marhamat, o'tiring. Guvoh Tahirovani sud majlis zaliga taklif eting. Familiyangiz, ismingiz, ochsangiz. Tohirova Sanoba. Agar yolg'on ko'rsatuv beradigan bo'lsangiz yoki ko'rsatuv berishdan bosh tortadigan bo'lsangiz, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238-240 moddasida jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Marhamat qilib qasamyod tilxatiga imzo chekishingizni so'rayman. Qasamyod tilxati rus, lotin va kirill alfabetida yozilgan. O'qib turib qo'lingizni so'rayman. Marhamat, ko'rsatuv berish uchun so'z sizga. Sog'lig'im tufayli umuman farzand ko'rmaganman. Yunusobod tumanida mehribonlik uyiga borib, bola boqmoqchi edim, asrab olmoqchi edim. Bo'lmadi-da. Keyin siqilib yurgan paytimda tanishim, o'zimga o'xshagan xususiy tadbirkor Dilmurod degan bola, siqilmay opa, viloyatdan kelgan ko'p qizlar bor, ayollar bor, bolalarni tug'ib boqolmaydi, qiynalganlar. Shulardan surishtirib beraman, boqib olasiz dedi. Men xo'p dedim. Keyin Dilmurod surishtirib, Nurbonu degan qiz bilan tanishtirdi meni. Nurbonu aytdi, meni dugonam bor dedi. 8 oylik o'g'li bor,
judayam qiynalyapti, boqolmayapti dedi. Men aytdim, men o'zim katta qilib, boyaga yetkazib o'qitiraman, ishlataman, yaxshi odam qilaman, asrab olaman dedim. U 4000 dollar yo'l kirasiga 4000 dollar bering, Rossiyaga ketmoqchi dedi. Men xo'p deb rozi bo'ldim. Birinchi u qiz bilan uchrashib olay, bolasini ko'ray, qanaqa bolasi, nima dedim. Keyin Nurbona bo'pti, uchrashasiz, ko'rasiz, gaplashasiz dedi. Keyin ozgina vaqt o'tgandan keyin uchrashtirdi, gaplashdim u qiz bilan. Keyin Salimaga aytdim, pasportingiz bormi? Sama, bor dedi. Nimaga bolangizni berib yuboryapsan? Qiynaldim opa, 2 yilga Rossiyaga ketmoqchiman. Yo'l kiramga 2000 dollar bering, 2 yilda kelib qaytarib beraman pulingizni dedi. Kim bo'pti beraman dedim, lekin dedim pulingizni qaytarib berganimda bolangizni qaytarib olmaysizmi, davoyingiz bo'lmaydimi desam, yo'q, qaytarib olmayman, o'z-o'zingizda qolaveradi, boqaverasiz. Men prosta qarz sifatida olib ketaman sizdan pulni dedi. Xo'p bo'ladi dedim. Keyin bolang metrikasini qilganmisan desam, yo'q, 100 ming, 200 mingcha pul kerak dedi. Keyin men 100 ming berdim, nima dokumentlarini qilgin bolang dedim. Keyin bu 100 mingni olib otasi nomiga metrika oldi bolasiga. Keyin oradan ancha vaqt o'tgandan keyin Salima yo'q, men bolamni bermaydigan bo'ldim deb nima qildi-da, orqaga tiyandi. Keyin aytdim, voy, endi men bolasi qolib ketaman, yana siqilib yuraverdim. Keyin bir payt Nurbonovga telefon qildim men. Men bir qizga telefon qildim de, keyin bo'pti, men gaplashib ko'ndirib beraman dedi. Men gaplashdim, ko'ndirib beraman sizga dedi. Ancha gaplashib ko'ndirgandan keyin, ko'ndirganim uchun 3000 dollar berasizmi menga ham dedi. Obshi 7000 bo'ladi. Rozimisiz dedi. Men roziman, beraman dedim. Uyga kelib, siqilib o'tirgan paytimda men aytdim, qanaqasiga vijdoni qiynalmaydimi bola orqali biznes qilsa bo'ladi dedim de. Yangi hayot prokuraturasiga bordim de, keyin menga yangi hayot prokurorlari departamentga ro'para qildi. Departamentga kirib, mana shu hamma bo'lgan holni aytib berdim. Mana shunaqa bo'ldi desam, kim bula bo'ldi dedi, nima qilamiz dedi, yordam beramiz dedi. Keyin Karzinka stoyankasi bor Sergeliyga. Tadbir o'tkazayotganimizda oldi berdi qotganda bolani olib kelinglar, men pulni beraman deganda u qizga 4000 dollar, bunga 3000 dollar berganda militsiya departament xodimlari bilan qo'lga oldi. Marhamat, taraflarda savollar bormi? Taqdir aytingchi, mana dastlab tergov bergan ko'rsatmalaringizni tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Tushunarli. Boshqa savolmi? Marhamat, taraflarda savollar bormi? Nima ishlaymiz? Aytingchi, siz bolani narx-navo haqida kim bilan birinchi kelishgansiz? Nurbonov bilan. Nurbonov Ahmedovani 7000ga kelishganlaringizni xabari bo'lganmi? Yo'q, Ahmedova xabari bo'lmagan, 7000 kelishdi. U qizga indamay qo'ya qoling, qizni qo'liga 4000 dollar beraman, 3000ni men ham ishlashim kerak-ku axir dedi. Bo'ldi, o'sha savol. Yo'q. Savollaringiz bormi sudlanuvchilar? Marhamat, o'tirishingiz mumkin, ochiq sud majlisi. Keyin guvoh chaqiramiz. Asonov Dilmurodni sud majlis zaliga taklif eting. Marhamat, familiyangiz, ismingiz, ochiqchasini ayting. Asonov Dilmurod Akromovich. Majburiyatlaringiz haqqoniy ko'rsatuv berishingiz kerak, ko'rsatuv berishdan bosh tortmasligingiz kerak. Agar yolg'on ko'rsatuv beradigan bo'lsangiz yoki ko'rsatuv berishdan bosh tortadigan bo'lsangiz, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 238-moddasi, 240-moddasi tartibida ogohlantiraman. Marhamat, qasamyod tilxatni o'qib ko'rib qo'l qo'yishingiz mumkin. Marhamat, 2022-yil 22-iyulda Toyirova bilan o'zaro ishimiz borasida gaplashib yurganimizda bular menga bola asrab olishliklarini bildiruvdilar. Farz befarzand bo'lganlar uchun. Keyin men ularga detdomdan emas, o'sha Toshkent viloyatida ayollar, qizlar borishdan boqolmayapti oilasini. Shulardan topib beraman deb va'da qilib topib beruvdim men ularga. Top berish jarayoni qanaqa bo'ldi? Shuni aytib bering. Top berish jarayoni oradan endi bir qancha vaqt o'tgandan keyin Nurmonova degan ayol bilan tanishib, ularni bu ayolga tanishtirgan edim. Shu keyin o'zligi o'zaro gaplashib kelishib olib qilishadigan bo'lishuvdi. Qanaqa kelishuv bo'lgan ekan? Kelishuvda men bo'lmaganman u yerda. Tanishtirib qo'yganman faqat bu. Marhamat, taraflarda savollar bormi guvohga? Bor. Asonov aytingchi, Toyirovani qachon beri tanishsiz? Toyirovani bir yildan beri taniyman. Bir yillardan beri tanishsiz? Oila o'g'ilini bilarmidingiz? O'zlaridan eshitganman. Nima degan edi?
Şu bir farzant mı, farzant asrab alışım kereği digen ile. Siz Nurbayeva kaç yıldan beri onu tanıyorsunuz? Nurbayeva'nı 2 yıldan beri tanıyorum. 2 yıldan beri? Hı. Başka sorum yok. Var mı imajçılarda sorular? Sudlanıcılarda sorularınız var mı? Yok. Yok. Merhamet oturayım. Sud hayatı, uz taşabüsüge göre, tıvaya gitmegenle bilen işlevçi inspektör, yani Yangi Hayat Tuman inspektörünü çakırılgın. Yangi Hayat Tuman İçki İşler Organı Faaliyatını Muhtaştırış Başkarması, tıvaya gitmegenle bilen şoğlanıcı inspektörünü sudlanıcılarla takrif kılayım. Merhamet. Familiyiz isminiz açısı beyiz. Mahmud Habibullah İlhamovich. Majburiyatlaringiz haqqoniy ko'rsatuv berishingiz kerak. Ko'rsatuv berishdan bosh tortmasligingiz kerak. Marhamat, qasamyod to'lqatiga qo'l qo'yib bering. Sizni sudga taklif qilishimizdan maqsad ayni vaqtda Ahmedovani farzandlarining taqdiri masalasida chaqirdik, ya'ni farzandlari Cüneyt Sadır Kıgan'dan kiyenge ahvalı yani oraya şarayı takıda malumat verin. Fukara Ahmedova'nı Tezkor Yangi Hayat Tuman Departamenti tomonidan Tezkor tadbiri o'tkazilganda işte boyga yetmagan farzandini 4,5 ming AQSh dollariga sotib o'tgan vaqtida qo'lga tushdi. Fukara Ahmedova'dan işte boyga yetmagan farzandlarini xolis ishtirokida olib qo'yinib kattasini Toshkent shahar İYİB Baş Başkarıma huzurudagi İctimai Hukuki Yordam Kursatış Merkezi'ye joylashtirildi. Kichkinasi, kichkina farzandi bolalar uyiga joylashtirildi vaqtinchalik. Yaqin qarindoshlar bor ekanmi Ahmedovani? Yo'q. Taraflarda savollar bormi? Savol bor. Aytingchi, guvoh. Hozir buni aytyapsizlar-da, o'sha ikkita voyaga yetmagan farzandlarni joylashtirilgan. Bular taqdiri nima bo'ldi hozircha? Bir qonuniy qaror qabul qilinganmi yoki boshqa qonun kutyapsizlar? Shuni qarorni kutib turibmiz. Shuni qarori chiqqandan so'ng tegishli choralar ko'riladi. Tushunarli. Boshqa savolim yo'q. Kelgan so'r rahmat. Ochiq sud majlisiga qatnashishingiz ham mumkin yoki sud majlisini tark etishingiz ham mumkin. Ish bo'yicha sudlanuvchi va guvohlar so'roq qilindi, ish materiallari taftish qilindi. Sud tergovini yakunlash bo'yicha taraflarda iltimoslar bormi, qo'shimcha iltimoslar? Iltimoslar yo'q. Qo'shimcha iltimoslar. Sudlanuvchilar, qo'shimcha iltimoslaringiz bormi? Yo'q. Marhamat, o'tiring. Sud hay'ati o'z o'rnida maslahatlashib, sud tergovini yakunlash va taraflar muzokarasiga o'tish to'g'risida ajrim qiladi. Marhamat. Prokuror muzokara uchun so'z sizga. Tergov organlari tomonidan sudlanuvchi Ahmedova va Nurbayevani sodir etgan jinoiy harakatlari odam savdosi, ya'ni aybdorga moddiy va boshqa jihatdan qaram bo'lgan, ojiz ahvoldagi va 18 yoshga to'lmagan aybdorga ayon bo'lgan shaxsni sotish deb ifodalangan harakatlari O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasining 3-chi qismi abadi bilan to'g'ri malakalangan deb hisoblayman. Hurmatli rasmiy etuvchi Ahmedov Nurbayevga jazo tayinlash vaqtida qilmishini sodir etilgan jinoyatda ijtimoiy xavflik darajasini, aybiga to'liq iqrorligini, qilmishidan pushaymonligini, muqaddam sudlanmaganligini, jazo og'irlashtiruvchi va yengillashtiruvchi holatlarni inobatga olgan holda jazo tayinlashni so'rardim. Yuqoridagilarga asosan Ahmedovni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasining 3-chi qismi A bandi bilan unga nisbatan Jinoyat kodeksining 57-moddasi tartibida qo'llangan holda 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosini tayinlashingizni. Nurbayevani O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasining 3-chi qismi A bandi bilan aybli deb topib, unga Jinoyat kodeksining 57-moddasi tartibida 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosini tayinlashingizni. Ularga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi o'zgartirilgan holda sud zalidan qamoqqa olishingizni, tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tashingizni. Shuningdek, jinoyat ishi yuzasidan olingan bir dona oq rangli uyali aloqa telefon apparati uning yaqin qarindoshlariga qaytarilishini, tezkor tadbir davomida foydalanilgan pullar, ishlov berishda foydalanilgan tampon, maxsus kukun, Ahmedov va Nurbayevlarning chap va o'ng qo'ldan olingan surtmalar, toza tamponlar yo'q qilinishini, tadbirda ishlatilgan pullar Yangi Hayot tuman bo'limiga topshirilgan inobatga olishingizni, hamda Toshkent tuman xalq ta'limi bo'limi qoshidagi vasiylik va homiylik bo'limiga sudlanuvchi Ahmedovni voyaga yetmagan o'g'li Ahmedovni vasiy va homiylik tayinlash
Baliqchi tuman xalq ta'lim bo'limi qoshidagi Vasiliy homilik bo'limi ustidan Chunurbayni voyaga yetmagan o'g'li Olimpga qonuniy tartibda Vasiliy homilik belgilash majburiyatini yuklashingizni so'rayman. Rahmat. Himoyachi Jo'rayev. Sud muzokara uchun so'z berasiz deb. Hurmatli raislik etuvchi va prais qatnashchilari, bugun meni himoyam ostida bo'lgan Ahmedova Salima Jo'ra qiziga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan bo'lgan jinoyat ishini ko'rib chiqib yakunlash arafasida turamiz muzokara bosqichida. Avvalo Ahmedovani dastlabki tergov va sud tergovi davomida ham aybiga iqror bo'lib, ko'rsatma berib, tergov va sudga yordam bergan. O jinoyatni to'g'ri Ahmedova sodir qilganda ham bo'lgan bilan uni shu jinoyatga yuzaga kelishiga boshqa omillar, bir qancha omillar ham sabab bo'lgan deb hisoblayman. Jumladan uni turmush o'rtog'i, 2 nafar farzandi bo'lsa, bo'lishiga qaramasdan aliment to'lamasdan yoki boshqa bir moddiy yordam bermasdan ko'chaga qolishiga, iqtisodiy qiyinchilik holatiga tushib qolishiga sababchi bo'lgan. Shu sababli ham farzandini sotmoqchi bo'lgan. Shuningdek bu jinoyatni ana qilishiga bir marta sotish fikridan qaytgandan so'ng Nurboyeva Nurbonuning talab qilishi, tinimsiz taklif qilishlari qanaqangdir o'zining manfaat, moddiy manfaati uchun uni aldashga harakat qilishlariga ham sabab bo'lgan deb hisoblayman. Suddan himoyamasidagi Ahmedova Salimaga nisbatan jazo tayinlashda uning yoshligini, shu jinoyatni og'ir iqtisodiy qiyinchilik holatda sodir etganligini, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligini, ayol uning ayolligini va jinoyat ishidagi boshqa yengillashtiruvchi holatlarni ham hisobga olib O'zbekiston Respublikasining jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab, unga ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan boshqa yengilroq jazo chorasini tayinlashni so'rab qolaman. Rahmat. Himoyachi Achilova, sud sizga muzokara uchun so'z beradi. Hurmatli sud hay'ati a'zolari, hurmatli raislik etuvchi, mana bugun men huquqlarni himoya etayotgan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan ayblanib sudlanayotgan Nurboyeva Nurbona Ahmadjon qizi boshlang'ich tergovdagidek sud jarayonida ham o'ziga qo'yilgan aybga iqrorlik, chin ko'ngildan pushaymonlik berib, sud jarayonining, boshlang'ich tergov jarayonining har tomonlama aniq tez olib borilishiga yordam berdi. Himoya uning bu harakatlarini O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 55-moddasi talablariga mos, ya'ni aybini yengillashtiruvchi holat deb hisoblayman. Hurmatli raislik etuvchi, siz maslahatxonaga kirganingizda avvalambor jazo masalasida mana davlat ayblovchisi menimcha juda ham og'ir jazo so'radilar. Bularning hali yoshligini, muqaddam sudlanmaganligini, bir nafar voyaga yetmagan farzandi borligini, hozirda harakati oqibatini tushunib yetganligini, chin ko'ngildan pushaymon bo'lib kechirim so'rayotganligini, ayolligini, onaligini inobatga olib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab, eng kamidan kam ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlashingizni iltimos qilib so'rayman. Rahmat. Sudlanuvchi Ahmedova Salima Jo'ra qizi. Turing o'rningizdan. Himoyachingiz tomonidan himoya so'zi aytib o'tildi, sud sizga muzokara uchun so'z beradi. Qilgan ishimdan pushaymonman, davlatimdan, xalqimdan, prezidentimdan kechirim so'rayman, imkon berishinglarni so'rayman. Dugonam gapiga ishonib qoldim. Bir marta imkon bersanglar, farzandlarim o'zim boqib olaman, qiynalsam, qancha qiyinchilik ko'rsam ham, qilgan ishimdan juda afsusdaman. Marhamat, o'tiring. Sudlanuvchi Nurboyeva Nurbona Ahmadjon qizi. Sud sizga muzokara uchun so'z beradi. Davlatimdan, prezidentimdan, birinchidan o'rtog'imdan, oilasidan kechirim so'rayman. Men boqolmasam yordam beraman o'rtog'imga, bir marta kechirim qo'yinglar. Kechiringlar meni. Rahmat. Ahmedova Salima Jo'ra qizi. Sud sizga oxirgi so'z beradi. Oxirgi so'zni bo'lish mumkin emas. Oxirgi so'zni tugatishingiz bilan ma'lum qilasiz sudga. Shu qilgan ishimdan pushaymonman. Prezidentimdan, xalqimdan, oilamdan kechirim so'rayman. Dugonamni gaplariga ishonib qoldim. Aytganini qilib qo'ydim. Boshqa takrorlamaydi. Bu marta imkon berishinglarni so'rayman. Bolalarim o'zim qancha qiynalsam ham o'zim amallab katta qilardim. Kechirishinglarni so'rayman. Yengilroq jazo berishingizni so'rayman. Marhamat, o'tiring. Nurboyeva Nurmona Ahmadjon qizi, sud sizga oxirgi so'z beradi. Nafsimga qul bo'lib 1-2 so'm ishlay olaman deb mana shunaqa ish qildim. Qaytib qo'yib bu narsani. Iloji bo'lsa qamoq jazosini bermasanglar yaxshi bo'lardi. Yengilroq jazo bering iltimos.
Rahmat. Sud qaror qabul qilish uchun maslahatxonaga kiradi. O'rningizdan turing, sud kelyapti. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm 2022-yil iyul oyining 8-kuni jinoyat ishlari bo'yicha Yangi hayot tuman sudi o'z binosida ochiq sud majlisi raisi qiluvchi Yarashev, xalq maslahatchilari Mahmudova va Alimbekovlardan iborat hay'atda sud yordamchisi Piranovni kotiblikda, taraflardan davlat ayblovchisi Yangi hayot tuman prokurorining katta yordamchisi Pardayev, sudlanuvchi Ahmedov va uning himoyachisi advokat Jo'rayev, sudlanuvchi Nurbayev va uning himoyachisi advokat Achilovalarning ishtirokida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-moddasi 3-qismining A bandi bilan Ahmedova Salima Jo'ra qizi, Nurbayeva va Nurbona Ahmadjon qizlariga oid jinoyat ishini ko'rib chiqdi. Ahmedova Salima Jo'ra qizi O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksi 135-moddasi 3-qismining A bandida nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda ayb deb topilsin. Ahmedovaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-moddasi 3-qismining A bandi bilan Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Ahmedovaga nisbatan qo'llanilgan munosib huquq qatorda bo'lish haqidagi tilxat ehtiyot chorasi bekor qilinib, darhol sud zalidan qamoqqa olinsin. Tayinlangan jazo umumiy tartibli koloniyalarda o'tattirilsin. Tayinlangan jazo muddati 2022-yil 8-iyul kunidan boshlab hisoblansin. Nurbayeva Nurbonu Ahmadjon qizi O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksi 135-moddasi 3-qismining A bandida nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda ayb deb topilsin. Nurbayevaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-moddasi 3-qismining A bandi bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Nurbayevaga nisbatan qo'llanilgan munosib huquq qatorda bu shaxsdagi tilxat ehtiyot chorasi bekor qilinib, darhol sud zalidan qamoqqa olinsin. Jazo muddati umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2022-yil 8-iyul kunidan boshlab hisoblansin. Hukm qonuniy kuchga kirgach Ahmedovadan olingan bir dona uyali aloqa telefon apparati uning yaqin qarindoshlariga qaytarilsin. Tezkor tadbir davomida foydalanilgan pullarga ishlov berishda tamponlar, maxsus kukun, Ahmedova va Nurbayevalarning chap va o'ng qo'llaridan olingan surtmalar, toza tamponlar yo'q qilinsin. Tadbirga ishlatilgan pullar Yangi hayot tuman bo'limiga topshirilganligini inobatga olinsin. Toshkent tumani xalq ta'limi bo'limi qoshidagi vasiylik va homiylik bo'limiga sudlanuvchi Ahmedovani bo'yiga yetmagan o'g'li Opardayevga vasiy va homiy tayinlash, Baliqchi tuman xalq ta'limi bo'limi qoshidagi vasiylik homiylik bo'limiga sudlanuvchi Nurbayevaning bo'yiga yetmagan o'g'li Olimovga qonuniy tartibda vasiy va homiyni belgilash majburiyati yuklatilsin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan vaqtdan boshlab, mahkum esa sud hukmini olgan kundan boshlab 20 sutka muddat ichida shu sud orqali Toshkent shahar sudining jinoyat ishlari bo'yicha sud hokimiyatiga apellyatsiya tartibida shikoyat, prokurorga protest keltirish huquqiga egadirlar. Marhamat, o'tiringlar. Sudlanuvchi Ahmedova, sud hukmini mazmun hokimiyat tushunarlimi sizga? Marhamat, o'tiring. Sudlanuvchi Nurbayeva, sud hukmini mazmun hokimiyat tushunarlimi? Marhamat, o'tiring. Sud majlisini yopiq deb e'lon qilaman.